Assalomu alaykum tumanimiz fermerlari va fuqarolari. Xalqimizning rizq ro'zi bo'lgan donimiz pishib yetilmoqda. Shu kunlarda tumanimiz fermerlari o'z mehnatlari samarasi bo'lgan g'allani o'rib yig'ib olishga puxta tayyorgarlik ko'rishmoqda. G'allani o'rib yig'ib olishda nobudgarchilikka va talon-tarojga yo'l qo'ymaslik bilan bir qatorda yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qilish muhim o'rin tutadi. Shu munosabat bilan quyidagi yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya eting. Birinchidan, g'alla maydonlarining avtomobil va temir yo'llari bilan tutashgan joylari kamida 4 metr kenglikda o'rib olinsin va shudgorlansin. Ikkinchidan, g'alla maydonlarini yong'indan asrash, sodir bo'lgan yong'inni kesib olish maqsadida shudgorlovchi omochli traktorlar bilan ta'minlansin. Uchinchidan, mavsumga jalb etilgan haydovchilar tomonidan dvigatel, kollektor, tutun chiqarish quvuri, uchqun so'ndirgichlarning yuzasi chang va qurumdan sutka davomida 2-3 marotaba tozalanib turilsin. To'rtinchidan, g'alla maydonlarida chekish, ochiq olovdan foydalanish, shuningdek, pichan va somon to'plangan joylarda ulardan 30 metrdan kam bo'lmagan masofada quruq o'simliklar, ildiz, xas va ekin qoldiqlarini yoqish taqiqlansin. Beshinchidan, mavsumga jalb etilgan traktor, kombayn va boshqa texnika vositalariga yonilg'i quyish ishlari faqat maxsus ajratilgan maydonlarda yonilg'i tashish texnikalari orqali ularning dvigatellari o'chirilgan holda g'alla maydonidan 100 metr uzoqlikda bajarilsin. Kombaynlarning biterli vali, somon yig'uvchi transportyorlar va boshqa aylanuvchi qismlari o'ralib qolgan somonlardan o'z vaqtida tozalansin. Fuqarolar tomonidan g'alla maydonlari atrofida sigaret chekish, ochiq olovdan foydalanish va g'alla o'rilgan maydonlarning somonlari yoqib yuborilishi taqiqlansin. Hurmatli fermerlar va fuqarolar, yong'in xavfsizligi qoidalarining buzilishi va ekologiyaga zarar yetkazilishi bo'yicha qoidabuzarlik uchun javobgarlik muqarrar. Unutmang, g'alla rizq ro'zimiz, uni yong'in balosidan asrash har birimizning vazifamizdir. E'tiboringiz uchun rahmat.